to'g'rimi? Endi Qur'ondan bir oyat o'qib beraman. Ma'orij surasi 11-oyatda aytiladiki, o'sha kun azobi badaliga o'z farzandlarini fido qilsa. O'sha ota-onalar qiyomatni azobidan qutulish uchun farzandlarini ham fido qilishga, ayollarini fido qilishga, aka-ukalarini fido qilishga, yurtini nima bo'lsa hamma narsani berishga tayyor bo'lar ekanda. Bu dunyoda u farzandsiz tomog'idan bir tomchi suv o'tmaydigan ota-onalar qiyomat kuni uni azobidan, qiyomatni azobidan qutulish uchun farzandlarini qurbon qilishga tayyor bo'ladi.